Assalomu alaykum qizlajonlar. Mana bugun to'qiyotgan to'pimizni keyingi jarayoniga o'tamiz, ya'ni mana gulchasidan keyin mana orasida yana kichkinagina barkchasi bor, rombik shaklida. Shuni to'qiymiz. Shuni to'qib, mana uje donushkasini to'qib olar ekanmiz. Bugungi videoda demak boshladik. Mana hozir 3 ta teshuvchi qoldirib qo'yganmiz. Ben sxemasini chizib ko'rsatib o'taman. Mana chizayotganimni ko'rishingiz shart emas. Chizib bo'lgandan keyin hozir yana ko'rsataman. Mana qizlajonlar qaranglar. Hozir chizdim. Yana mana birlashtirgan joyimizdan o'tib olamiz. Mana surilib o'tib olamiz. Xuddi undan oldingi qatorda qilingandekki, sajinichilni bilan o'tib olib, 3 ta zanjir ko'taramiz. 1 2 3 obshi 4 ta nakitli to'qib 2 ta zanjir olamiz. Teshikni o'ziga bitta nakitli, yana 2 ta zanjir olib, mana 3-chi teshigimiz bor-ku, mana 3-chi teshigimizga 3 ta stolbik to'qiymiz. Mana 3 ta stolbik. Hozir daftarim yetmaganiga ochib yordim. Mana bu yerda ham ko'rsatib o'taman, mana aylanib kelgandan keyin mana shu 3 ta teshigimiz bo'lsa, o'rtasida 3 ta stolbiki bor. Endi to'qishni boshlaymiz. Sxemani ochib olamiz, to'qiyotganimizda oldimizga qo'yib olamiz. Mana shu joydan biz hozir 3 ta zanjir ko'tarishimiz kerak, lekin mana 3 ta zanjir ko'tarilgan joydan emas-da, keyingi petlasidan sajinichilni bilan o'tib olamiz. Mana hozir birlashtirganmiz, qator tugagandan keyin uni bitta bundoq qilib yopamiz birlashtirgan joyimizni va keyingi petlani mana o'ziga kirib turib, shu to'zidan 3 ta zanjir ko'tarib qo'yamiz tepaga. 1 2 3 mana bitta stolbikimizni, yo'q, 2 ta bo'pti mana. 3 ta bitta stolbikimizni qilamiz. 2-chi stolbik, 3-chi stolbik, 4-chi stolbik. Mana bizning barkchamiz qisqarib boryapti mana. Gulaniki uje mana dom bo'lib qisqarib ketyapti. 2 ta zanjir olamiz. Bitta birinchi teshuvga bitta stolbik, bitta ustunchi to'qiymiz nakitli. Yana 2 ta zanjir olamiz. Ya'ni o'rtadagi 2-chi teshuvga 3 ta nakitli stolbik to'qiymiz. 1 2 3 yana 2 ta zanjir. 3-chi teshuvga bitta stolbik. Yana 2 ta zanjir. Mana. Yana 2 ta zanjir. Endi men pastda bizda 6 ta qo'ygan edi. 1-chi petlani tashab, 2-chi petlasiga to'qiymiz. Nakitli stolbik, ya'ni obshi 4 ta. Qatorimiz 2-2-ga qisqarib boryapti. Mana hoz ko'rsataman. Mana ko'rdinglarmi? Oxirgi petla bilan 1-chi petla to'qilmadi. Mana bu 3 ta ko'targan joyimizda ham mana 1-chi petla tashalib turib, 2-chi petladan 3 ta zanjir ko'targanmiz mana. Shunaqa qilib yana davom etamiz. 2 ta zanjir. 1-chi teshikka bitta stolbik nakitli. Yana 2 ta zanjir, 2-chi teshikka 3 ta stolbik nakitli. 1 2 3 2 ta zanjir, 3-chi teshikka bitta yana 2 ta zanjir va yana bargimizni qisqartirish boshlaymiz, ya'ni 1-chi petlani tashab, 2-chi petlaga stolbik. Bo'ldi, shunaqa qilib gir aylantirib, shu qatorni ham yakunlaymiz. Keyingi qatorga o'tamiz. Davom etamiz qizlajonlar. Mana oxirgi stolbikni to'qidim. Endi boshlagan 3 ta zanjirimizga birlashtirishimiz kerak. 2 ta zanjir bilan. 1 2 mana 3 ta zanjirimiz, ya'ni 3 ta zanjirdan keyingi turgan stolbikka mana o'ng tarafda turgan bug'doyiga birlashtiramiz. Shunda to'g'ri bo'ladi. Mana
Şunarlı bo'ldi. Keyingi etapga o'tamiz. Tak, keyingi etapimizda yana sxema chizishimizga to'g'ri kelar ekan. Xuddi shunaqa qilinadi. Keyingi etapda ham mana do'ppini o'zida ko'rsatib o'taman, qaranglar. Keyingi etapimizda yana uchta ko'tarilgan joy bitta suriladi. Endi to'rtta petlamiz ikkitaga aylanadi. Ma'mutdagi rombik shaklidagi barkchamiz 3 dedi, 5 dega aylanadi. To'qishni boshlaymiz. Bunda ham xuddi shuna qilib 3 ta zanjirni ko'tarmoqchi bo'yotganimizda mana birlashtirganimizni yopib turib, keyingi petlardan 3 ta zanjir ko'tarib olamiz. Bir, iki, üç. Bitti yine yine petle tokup ayağımızı. Uzuzdan biz hala tokup etken gülümüz bana ucu kemaydı. İki de onu kaldı. İki de zanjir olamız. Yine de teşhülüge bitti bittiden tokuşumuzu kere. Bana birinci teşhülüge bitti stolbik. Yine iki de zanjir. İkinci teşhüge yan bitti stolbik tokuyumuz edek. Hiç kanaka zanjir olmazdan endi. Şu ortadaki tokup koyuyan 3'te stolbikimiz anı. Hamasını tokup koyuyamızı şunda. Yani zanjirsiz. 1 2 3 Yani ikinci teşhüge tokulgen stolbikten keyin zanjirsiz razı mı bu işte betle tokuldu. Yani zanjirsiz bana bu teşhü. Ahırdan bitti olduğun teşhüge yani bitti stolbik. Bana teşhüge uzunge. İki de zanjir indi. Bu teşhüge bana. Yani. Zanjir, sxemasini olib chizib ko'rsatishim kerak bo'lar ekan. I o'rtada 2 ta stolbik. 1 2 Mana, yaxlit bayimiz, uzun bayimiz uje tugalanmoqda. 2 ta zanjir, nakit olamiz, birinchi teshuvga stolbik. 2 ta zanjir, nakit olamiz, ikkinchi teshuvga stolbik. Ve ortadaki 3 ta stolbiklarni to'qiymiz. 1 2 3 Bakın, undan keyingi turgan teshuvga ham sразу bitta stolbik to'qiymiz. Mana. Kichkina barkchamiz 5 ta petlali bo'ldi. 2 ta zanjir. Teshuvga mana stolbik, yana 2 ta zanjir. Uzun bana uzun barkçamızı mesela yetip geldik. İkide stolbik gitme git. Bana şuna kılıp graylandırıp gelemizdi. Bana neticeni koruyla. Bana maşına kanarsa bu attı. O zaman schemanı çizip yine kurslamak. Bana iki ingi schemanı hem çizdim karıyla. Bana hos tokuyanım mı? Keyin çizdim de. Bana zanjir kurtarılgen. İşte iyi bitti tokuyan iki de zanjir. Birinci teşhikke bitti stolbik, iki de zanjir. İlk içkinde barkçamız. Üçtali boşluğumuz anı. İki de çeti deyem stolbik koroslam, zanjirsiz. Tam teşhikke tokulgenlerken sırada üçte stolbik tepesiye tokulgen. Keyingi jarayon hazır. Onu doppinozda korsataman bana. Keyingi jarayonda uje mana kichkina barkçamız. Üçte petlali boladı. Yani hazır mana zanjirsiz 5 ta petlali qilgan bo'lsa, bu yerda uje zanjir bilan yana 3 ta petlasini to'qiymiz. Xuddi bundan oldingi qatorda 3 tane to'qiganimizdek, mana bu yerda ham shunaqa 3 ta. Mana o'rtadagi teshuvlar uje ko'payadi, chunki mana bu bargimiz uje tugaydi mana. Bitta shu 2 ta mana mana bittagi 2 ta stolbikimiz uje bor yo'q, bittagini stolbik bilan mana shu yerdan qator teshuvlar bilan o'tib ketadi. Uni ham hozir chizib ko'rsataman tez-tez. Tak, mana mana bittan ko'tarilsa 3 ta petli. Shu to'zdan mana 3 ta petlan uzunini ko'tardik. Tak, keyingi qiladigan ishimiz az. Shu birlashtiradigan joyda mana shu 3 ta zanjir
3 zanjir ko'tariladigan joyda xato qilib qo'yishingiz kerak emas. Mana 3 zanjir ko'tardik. Hozir bu yerda hech qanaqa stolbiklar yo'lib uchun bu bitta stolbikki vazifasini bajaryapti. Bitta nakitli i 2 zanjir. Ham teshikka stolbik, yana 2 zanjir. Ham teshuvga stolbik. Yana 2 zanjir. Mana hozir 5 qilgan stolbiklarimizni endi 3 qoldiramiz yana. Rombiklarimiz tugayapti. Rombikli baychamiz tugayapti. Va davom etamiz yana 2 zanjir teshuvga petli. 2 zanjir teshuvga petli. Va mana uzun bargimiz 2 petli turibdi. 2 zanjir. Bu yerda bittagina mana stolbik. Bu 2 zanjir teshigiga stolbik. Yana 2 zanjir. Xullas mana menimcha tushunarli bo'lyapti, qaranglar. Endi buni to'qib ko'rsatishim kerak. Xo'sh. Hozir men buni to'qib ko'rsataman sizlarga. Mana qaranglar, oxiriga keldim. 2 zanjir bilan mana uzun barkchamiz tugallandi. Ya'ni 3-chi zanjirga mana birlashtiramiz. Endi hozir oxiriga tizgan sxemamni ko'rsataman, qaranglar. Yana соединительный bilan mana 2 petli bo'lsa, mana bu petli kelyapti. 2 petlarning oralig'ida turibdi, ko'rasizlar. Shu yerga kelib olib, соединительный qilamiz-da, 3 zanjir ko'taramiz. Bo'ldi mana. Bitta stolbik vazifasini bajardi. Yana 2 zanjir olamiz. Chunki mana ko'rsataman. Shu joyini mana 3 ko'tarildi, i yana 2 zanjir olindi. Opshi 5 zanjir. Stolbik to'qiymiz. Mana. Stolbik to'qiymiz. Mana 2 zanjir. Yana teshuvga stolbik. Yana 2 zanjir va mana qaranglar, 5 petlamiz bor edi, shuni o'rtasidagi 3 to'qiymiz. 1 kichkina barkchamiz ham uje keyingi qatorda yopiladi, uje tugaydi. Mana ko'rdinglar, mana 3 bo'ldi. Yana 2 zanjir u yog'iga hammasiga uje teshuvlarga to'qib ketaveramiz. 2 zanjir, 1 stolbik, 2 zanjir, 1 stolbik qilib to'qib ketaveramiz. Mana yana 2 zanjir. Mana uzun bargimiz tugagan edi, ahamiyat bersanglar. Shu barkchani mana hozir mana shu bark 2 petla bilan turibdi-yu. Chetida 2 teshuv mana hozir shunga 1 stolbik to'qidim, teshigiga yana 2 zanjir oldim-da, nakit bilan mana shu 2 petlani orasidagi petlaga 1 stolbik to'qiymiz. Mana. Yana 2 zanjir bilan keyingi teshuvlarga to'qib ketaveramiz. Ancha tushunarli bo'ldi. Yana 2 zanjir. Teshuvga yana 2 zanjir. Endi mana 5-tali joyga keldik. 3-tasini to'qiymiz. Xullas, yana bir narsani tushuntirib o'taman sizlarga. Mana kechagi videoda aytgan edim. Kimdirlar sal kattaroq razmer to'qmayotgan bo'lsanglar, mana biz 10 petlada tugatib, keyin uje bayi qisqartirishni boshladik. Kimdirlar 12 qilgan shu joyini. Hozir bizda bark tugadi, mana qaranglar. Rombik to'qayotganimizda 3 petlali joyda bizda uje mana bu uchli bargimiz tugadi. Shunaqa 10 petla emas, 12 petla qilganlar bor oramizda, endi hammaga tegishli emas. Ularnikida hali bark tugamayapti. Ularnikida hozir 2-tali petla mana shu joyda, yo 2-tali petla yo 4-tali petla bo'lishi mumkin. Endi qanchalik katta qilishganiga bog'liq. Mana shu rombik bilan birga menimcha tugatishadi ular ham. Eslatib o'taman, mana shu joyini petlasini 12 qilganlar. Kattaroq qilaman deb. Tushunarli bo'ldi. Menimcha, va davom etamiz.
teşhüleki stolbiklerimizden tokuşu ve teşhüle hosul kıp geçişi. Bana. Bana kızla. Kengi katoriyem tokudum. Bana küçükini berkçemizi şekli çıktı. İsiyle de bolsun ama bu üçlü kutlar otken joyda hata kumeyle. Bana üçlü kutlar ilgen bana. Onca bilim mi yaptık oraslan? Sıla diyem şuna akurat ne çıksın. Bantı kareyle bu kator başla otken de bize 5'te zancır kutlar yani. Yani 3'te zancır stolbik üçün 2'te zancır maşı stolbikle orası değil 2'te o otken zancırımız. Demi bize hazır birleştirişimizde de 2'te zancır ovali bir adı. Birleştirişimiz kere 3'üncü petlege birleştiremiz. 1, 2, 3. Şimdi bana bir adı 2'te koyan 2'te zancır. Stolbikle orası değil zancır yokuşap koladı. Bana. Birleştiremiz. Sayın içini. Mana. Endi biz keyingi qator to'qishimiz kerak, tayyorishimizni olamiz. Yana keyingi qatorida faqat teshuvchalar. Mana keyingi qatorimiz. Mana faqat teshuvchalar. Daje mana rumbikli barkchamiz ham mana o'rtasida bittagina petla turibdi. 3tadan keyin mana bittagina petla turibdi. Mana, demak bu qatorda g'ir aylantirib, faqat teshuvchalar to'qirkanmiz. Yani tez ko'rsataman. Ya'ni mana mana bu ikkinchi petlaga sayzinichilni bilan o'tib olamiz, ham oraliqqa mana ikkita zanjirli petlaga shu to'zdan zanjir ko'tarib, undan tashqari yana ikkita zanjir ko'tarib, faqat teshuvlarga mana faqat teshuvlarga bittadan stolbik bilan ketaveramiz. Mana mana bu 3 ta petlamiz turibdi, buni o'rtadagi petlasiga darsi davom etamiz. Mana juda ham oson. Shu boy aytib o'tganimdek, ko'proq petla bilan barg to'qiganlarniki bu qatorda emas, keyingi qatorda shunaqa narsa bo'ladi. Bunisini уже mana buni barglarini undan oldingi qatordan kelib chiqib, to'g'rilab to'qishinglar mumkin. Unaqacha qiyin emas. Mana faqat teshuvchalik qatorda ko'rasizlar. Davom etamiz shuni. Shunchaki ko'rsatib o'taman. Bugungi video shu bilan tugaydi. Mana hozir biz mana teshuvni orasiga o'tib olishimiz kerak. Sayzinichilni bilan orasiga o'tib olaman. Oldim bitta. Mana hozir birlashtirgan joyimizni oldim bitta bunday qilib yopib olamiz. Keyin teshikka sayzinichilni to'qiymiz. Mana. Endi xuddi shu teshuvni o'zidan 3 ta zanjir stolbik uchun ko'taramiz. 2ta zanjir stolbiklar orasidagi zanjirlar. Nakit olamiz, teshikka kirib davom etib ketaveramiz. 2ta zanjir, mana rumbikli shaklga keldik. Mana 3ta petlasini eng o'rtasiga stolbik ustuncha. Yo'q, o'tkin noto'g'ri qilib qo'yibman hozir. Uzr, uzr. Bitta teshigimiz qolib ketibdi-ku. Mana bitta teshigimiz bor-u, o'sha teshikka stolbik oldim. Parvardigor. Ikkita zanjir. I mana o'sha kichkina barkchani o'rtasiga ekan. Adashimman o'zim ham. Chiqishi yo'q. Bo'lib turadi. Mana ikkita zanjir. Teshuvchalar qolib ketmasin. O'zi sразу bilinadi xatoligi. Joyida bilinadi. Va qiraylantirib mana shu joyga kelamiz. Kimdirlar uje faqat shu teshuvlar bilan mana hozir biz tayyor doppimizda versachi qilamiz deyapmiz-ku. Kimdirlar agar xohlasanglar faqat shu teshuvchalar bilan qiraylanib to'qib uje doppini bitirib qo'yishinglar mumkin. Uje hech qanaqa ko'paytirishlar yo'q. Faqat shu teshuvlar bilan setkali bo'ladi pasi. Xohlovchilar uchun aytaman. Versachi to'qiydiganlar, xudo xohlasa keyingi videoda versachini ham ko'rsatib o'taman. Hozir qiraylantirib teshuvlarni qilib olamiz. Mana qizlar jonlar, sizlarga vazifa bugungi mana bir qator men teshuvni qilib chiqdim mana. Endi mana boshida 5 ta zanjir ko'tarilgan, shuni 3-chisiga birlashtiramiz. 2 ta zanjir olganman. Bo'ldi mana bizani shapkamizni to'g'ri doppamizni donishkasi tayyor. Tepa qismi tayyor.
Mana birlashtirildi. Endi keyingi qiladigan ishimiz mana faqat teshuvli qator mana manba, undan keyin hammasiga kirib chiqilgan ahamiyat beringlar, xolasanglar o'shansini ham qilib qo'yishingiz mumkin. Stolbik ko'ziga bitta kirilgan, undan tashqari ikkita petli teshuvni o'ziga kirilgan mana. İkita teşikke bitti stolbikke, ikita teşikke bitti stolbikke kılıp, kır aylantırıp, polunu yapu. Qator qıp çıkış ile mümkün. Bana toquatken topumuz anı, ahirgi jarayonlari kep qaldik. Bize endi anaqa Versace çok toquşumuza kerek. Oxlovchilar shunchaki teshikli qatorlar qilib yoki mana bir gal teshikli qator, bir gal nakitli qator qilib o'zingizga kerakli uzunlikni to'qishingiz ham mumkin. Mana bir gal teshikli qator, bir gal nakitli qator. Ko'rasizlar? Mana mana bikkalas to'qilaveradi. Yoki Versace mana, Versace uzorini tushuntirib o'taman. Hozir aniq ko'rinmayapti shekilli Versace mana. Versace uzorini tushuntirib o'taman, sxema chizib. Yoki yana boshqacha uzorni ham detskiyda ko'rsatib o'taman. O'zi tez oldin detskiyga Versace qilmoqchi emas bo'lganlarga bitta uzor ko'rsatib o'taman-da, keyin Versace ni sxemasiga o'tamiz. Mana hozir biz ham teshuvli qatorda tugatgan edik ishimizni. Endi men hozir graylantirib hammasiga naketli to'qib chiqdim. Ya'ni qanaqa to'qidim? Mana mana shu teshuvchalar. Teshuvchani o'ziga 2 ta naketli 1 2 mana teshuvchani o'ziga 2 ta naketli. E mana stolbikiga 1 ta naketli. Naketli stolbik ustiga 1 ta naketli mana. Yana teshuvchalarga 2 ta naketli. 1 teshigini o'ziga kiritaman. 2 ve stolbikka bitta nakitli. Bu yerda hozir biz 3 ta ko'tarib chiqqanmiz. Mana mana 3 ta ko'tarilib chiqilgan joyiga 3-chi petliga har galgidek men hozir birlashtiraman. Mana detski, keyin yana ko'pchilikda savol tug'ilyapti. Qayilib ketdi ichiga qarab deb. 6 tali mana shunaqa o'zi qayilishi boshlaydi. Mana bu tabiiy holat, normal holat. Hozir menda bu do'pcham bitsa agar taxminan 1 yosh, 2 yosh bolaga bemalol keladi. Deyib endi ipilidan yana kelib chiqiladi. Ip sal agar qandiroq bo'lsa, balki kattaroq ham chiqib qolishi mumkin. Endi detskida nima qilasizlar? Agar Versace qilsanglar, Versace qilsa ham bo'ladi. Bo'lmasa, boshqacha uzorlar ham bor. Misol uchun 1 2 3 mana mana uzor ham bor. 3 ta ketma-ket stolbik to'qiysizlar-da. Hozir buni chizib ko'rsataman. I 2 ta zanjir. Tegidan 2 ta zanjir olganimiz hisobiga tegidan 2 ta petla tashab turib, 3-siga yana nakitli 3 ta ketma-ket. 1 2 3 mana bunaqa narsa qilib turib, hozir xemasini chizib ko'rsataman. Mana 3 ta stolbik. İkita nakit. Nakit ama zanjir. Tegidan 2 ta tashaladi. Mana bu anaqada. Tegidagi petlardan mana 2 ta tashaldi. Yana 3 ta stolbik. 2 ta zanjir. 3 ta stolbik. Endi shu 3 ta emas, 2 ta stolbik qilishingiz ham mumkin. Endi yopiqroq chiqishini olasangiz, 3 ta stolbik qilasizlar, buni 2 ta qilishingiz ham mumkin. Men hozir doskanalni hammasini tushuntirib ko'rsatib o'tirmayman videoda. Shunchaki sxema o'zini tushuntiraman. Keyingi nimaga qatorga o'tilayotganda 3 ta zanjir ko'tariladi-da. I men bu stolbiklarning ustiga zanjirni qilib turib, ikkita olingan stolbikimizga endi 3 ta stolbik, ikkita olingan zanjirimizga 3 ta stolbik to'qiladi. Yana ikkita zanjir i 3 ta stolbik. Mana shu shaxmat holatda bo'ladi-da. Yana ikkita zanjir, 3 ta stolbik. Mana shunda
aytib o'tganimdek, stol biklarini ikkita qilishingiz ham mumkin. Va shu tartibda u yoqqa bu yoqqa yorilib, shaxmat holati keltirib chiqariladi. Bu yerda endi men hozir hammasini to'xtab ko'rsatmayman. Biz versachiga o'tishimiz kerak. Mana shu holatda davom etaverasizlar detskini. Mana detskini menda mana o'sha shiringina, chiroylikkina chiqyapti, qaylib mana. Bu to'p holati chiqib kelyapti. Versachiga o'tamiz. Bunu qaldırıp duramız. Versace götürmüz. Endi mana qaraylar, bunda ham xuddi shunaqa teshuvchalarga, teshigini o'ziga ikkita stolbik, stolbikini o'ziga bitta stolbik mana to'qib, polni teshuvchalarni yopib chiqdim. Xo'sh, endi nima qilishimiz kerak? Mana hozir bizda mana mana bu qator, mana yopildi. Keyin yana teshuvchi ochishimiz kerak, lekin endi teshuvchali qatori ochayotganda nimaga ahamiyat beramiz? Bizani versachilarimizni 8 ta teshuvchali raportdan iborat. Hozir men buni sizlarga sanab ko'rsataman. Qo'limda raport nimaligini ham tushunasizlar. Mana bitta versachini chiqarish uchun bizga mana bunaqa teshuvchidan 8 ta kerak bo'ladi. Demak, mana qaranglar. Versachining chizig'idan keyingi versachining o'rtasidagi chizig'iga mana qo'limga yoyib oling. Bu chizuvdan bu chizuvgacha orada bizda 8 ta teshuvchi, ya'ni 1 2 3 o'ziniki ham sanaladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 mana. Keyingi chizuvniki o'sha alohida sanaladi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Demak, biz 8 ta teshuvchi chiqarishimiz uchun bizani mana shu chetimizda to'qilgan teshuvchalarimiz, demak, 8 ga bo'linishi kerak. Hoz yana teshuvchalarni to'qiymiz. Agar mana 1 2 3 ta zanjir ko'tariladi. Undan tashqari yana 2 ta zanjir teshuvchamiz, ya'ni arkamiz uchun arka deylu, arka deylu va tudu o'zi nakit olamiz. 1 2 mana 3-chisiga nakitli kiramiz. Hozir 4-chisiga kirib ketib qolmanmi? 3-chisiga. Tegida 2 ta tashlab, 3-chisiga nakitli kiramiz. Yana 2 ta zanjir nakit 1 2 3-chisiga to'qiymiz nakitligimizni. Mana shu teshuvchalarimiz chiqyapti. Yana 2 ta zanjir 1 2 3-chisiga. Mana hozir mana shu qatorimizda g'ir aylantirib to'qilganda o'pshi sanaganimiz teshuvchalarimiz 8 ga bo'linishi kerak. Ya'ni mana mannaqa holat bo'ladi. Teshuvchalarimiz yoki 40 ta bo'lish kerak. Yoki 48 ta bo'lish kerak. Keyingisi 56 ta bo'lishi mumkin. Mana endi 8 karadan kelib chiqib qilinadi-da. Ush 56 dan kattasi menimcha katta bo'lib ketadi, chunki tayyor do'pimizda menda shu teshuvchi 56 ta chiqqan. Obshi bizda так nechta versatil tushgan ekan, hozir sanaymiz 1 2 3 4 5 6 7 ta versatil tushgan ekan shunda. 56 keyingisi 64 yo'q, 64 tasida menimcha 8 ta versatil tushadi. Menimcha ancha katta bo'lib ketadi. Mana shunaqa holat. Darsa 40 dan oldin deysiz keladi, balkim 36 ta ham qilishingiz mumkin. Mana mana shu sonlar hozir mashdan chiqarishingiz kerak. Agarda sizlarda yo'q kamayib ketsa, yo'q ko'payib ketsa, qanaqa qilasizlar? Mana bitta tegida ikkita tashlaymiz, shuni bitta tashab turib keltirib olishingiz mumkin. Yoki unaqada kengayib ketadi desangiz, ikkita emas, uchta tashab turib keltirib olishingiz mumkin. Shunda ham ketma-ket tashlamaysizlar-da. Ora-orasida itta bitta sal petlarni kirishtirib, xullas bizga sonimizga yetarlicha mana shunaqa teshuvchalarni hozir graylantirib to'qib chiqarib olamiz. Endi buni hozir sxemada yana ko'rsataman. Narxni chizib qo'ygan edim. Mana. Hozir mana mana shu 1 2 3 4 5 6 7 8 tali raport mana bitta versatil chiqadigan raport mana mash. Xullas graylantirib to'qib olamiz. Mana qizlar qaranglar, hozir mana teshuvchalarni to'qib ketyapman, lekin hozir menda nechta teshuv chiqishini bundan oldingi teshuvlarni sanab oldim. Qaranglar, men bundan oldingi teshuvlarni sanab olganimda nechta bo'lsa, bu yerda ham shuncha chiqadi. Bu aniq.
Bunda oldingi teshuvlarni sanaganimda menda 55 ta teshuv chiqdi. Demak, menda bor yo'g'i, hozir mana shu bitta teshuv yetmaydi 56 taga. Demak, men qana qilib qolaman u bitta teshikni? Tak, hozir mana ikkita zanjir olaman deb, tegidan bitta tashlayotdim-ku. Ikkita tashlayotdim-ku, shuni bitta tashlayman. Mana o'z-o'zidan bitta petli mana bo'sha berdi menga. Bo'ldi, u yog'iga to'g'ri to'qib keturaman. Ikkita zanjir, tegidan ikkita tashlab keturaman deb, yana bitta petli kerak bo'ladi menga. Uni mana bu oralada, mana mana bu joylarda, mana bu joylarda qilib keltirib olaman. Ya'ni bitta teshuv uchun bizga yo'q, ikkita emas, 3 ta petli kerak bo'lar ekan. Har bitta teshuvga bizda 3 tadan petli ketyapti. Mana hozir mana bitta petli uzi o'zimga chiqarib oldim. Mana bilinmaydi mana. Bittadan keyin kirdim. Hozir mana bitlarda yana bitta petli qilib olaman. Yana mana bitlarda bitta petli qilib olsam bo'ldi menda. 56 ta teshuvcha chiqadi shunda. Bundan oldingi teshuvlarni sanab olinglar qizlarjonlar, mana mana shu teshuv. Shunda qancha farq qilayotganini bilib olasizlar. Davom etamiz. Mana endi qaranglar. G'ir aylantirib teshuvchalarni to'qib keldim, birlashtiramiz. Mana bu 56 ta teshuvcha chiqdi. 1 2 3-chisiga boshdi, mana 5 ta zanjir bilan boshlagan edik teshigimizni, 3-chisiga birlashtiramiz. Yana bitta arqamiz shunda tayyor bo'ladi. Mana 56 ta teshuvchalarim, uzi mana qaranglar, doppa ichkariga qarab uzi qaylayapti. Endi biz hozir mana shu sxema bo'yicha 8 ta teshuvchalarni ajratib olishimiz kerak. Ajratib olishimiz uchun bizga mana bunaqa markermi, to'nog'ichmi, mayli, skripkami, skripka yoki xullas boshqacha rang ipmi belgilab olasizlar. Har 8-chi teshuvga mana shunaqalar o'rnatib olasizlar. Mana bu ham sanaladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 bo'ldi mana. 9-chisiga bu ilinadi. 1 2 3 4 5 6 7 8 mana 9-chisi keyingi 8 tali yurish. Xullas hammasiga markerlarni o'rnatib olasizlar. Mana qizlarjonlar, har mana 8 ga bo'lingan marker o'rnatilgani ham sanaladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9-chisiga yana marker o'rnatib ketasizlar. Opshi, mana markerdan markergacha. Mana. Ko'rasizlar? O'shanda menda hozir 7 ga bo'lindi. 56 dan mana 7 ga bo'lindi. 7 ta versachi tushadi degani bu. Shuna qilib tayyor qilib olinglar. Keyingi etapga o'tamiz. Mana qizlar, buni belgilab oldik. Endi mana bu detskiyga boya chizib ko'rsatgan sxemamni mana hozir gir aylantirib 3 ta stolbik 2 ta zanjir bilan to'qib keldim. Mana. Endi shu narsani davom ettirasizlar. Shunchaki ko'rsatib o'taman yana. Tushunmovchiliklar bo'lmasligi uchun yana 2 ta zanjir bilan 1 2 2 ta zanjir bilan mana 3 ta ko'targanimizga birlashtiramiz dedik. Birlashtirib. Endi bu joyda bizga teshuvchi kerak bo'ladi. Demak, mana 3 ta ko'taramiz. I undan tashqari 2 ta zanjirimiz uchun mana teshuvchi uchun 2 ta zanjirimiz. I mana tayyor teshuvchilar ochib ketgan joyimizga 3 ta stolbiklarimizni to'qib ketaveramiz. Shaxmat holatiga keladi. Mana ikkita zanjir, primoy teshuvni o'ziga 3 ta stolbik. Bo'ldi, shu bilan detskiy bitadi. Xuddi shu tartibda aylantirib to'qiyversanglar, mana detskiy shu bilan bitadi. Orada 2 ta zanjir, teshuvga 3 ta stolbik. Boya aytib o'tganimdek, 2 ta stolbik ham qilishingiz mumkin. Lekin menga ko'proq 3 ta stolbikni yoqadi, chunki yopiqroq chiqadi. Shunaqa qilib xolasanglar, to'rt qator xolasanglar, besh qator bolani boshidan kelib chiqib, mana bitirib qo'yasizlar, xudo xolasa buni. Mana tushunarli bo'ldi, boshqa ko'rsatib o'tirish shart emas. Mana men bitta ham teshuvga oxiriga kelganda ikkita stolbik to'qiysizlar-da, mana 3-chi stolbikki mana men bitta zanjir ko'tarib boshlaganmiz-u, 3-chi stolbikki o'sha bo'ladi. İki stolbik birleştiriladi. Şimdi bu da hem üç stolbik vazifesini bacaradı.
Şuna kılın bana detskini bitirasıyla. Şimdi biz hazine versaçıyı otamız. Detskini op koyup. Bana versaçı üçün acıratken. Sakız tali teş uçalarımız. Birinci teş uçanı başlayalımız. Oldun schemada ben kursatıp otay. Demek kılış kereyle yine. Tez tez kursat otmasan videonu joy kodtalaşıp git vattı. Tak. Mana mana bu ham 1-8 tali, bu 2-8 tali deylu. Menga mana hozir marker o'rnatilgan. Bunisida mana menga o'rnatilgan marker. Mana mana shu marker o'rnatilgan teshuvchalarni biz qoldirib ketamiz. Qo'ygan hammasiga stolbiklarni to'qib tashlaymiz. Mana hammasiga. Bitta stolbik uchun 2 zanjirga, bitta stolbik uchun 2 zanjirga. Hammasiga to'liq stolbik to'qiymiz. Faqatgina marker o'rnatilgani qoladi. Teshuvchi bo'lib mana. Bunisida hammasida mana stolbiklar bor. Tushunarli bo'ldi. To'qib ko'rsataman. Marker olamiz. Demak, bu yerda biz hozir teshuvchi qoldirib ketishimiz kerak. Mana. Demek 3'te zancır kurtaramız. 2, 3. Ondan taşkara teşhüçemiz için 2'te zancır. Opşi 5'te zancır. Benim için uzun bunu anca çönüp kaldıyla nakit alıp hammasiga mana tokup ketemiz. Yok. Primoy aldın stolbikke tokuyla. Şu joyda sırası teşhüge tok varmayla mana. 5'te zancır. Nakit alıp bana stolbikke tokuyla. Birinci stolbikke mana tokuyumuz. Bizani birinchi teshuvchamiz hosil bo'ldi. Qo'ygan hammasiga ketdi yana. Mana qizlajonlar adashib ketmanglar. Bitta stolbikka 2 ta teshikka to'qiyapman. Mana keyingi markerga yetib keldim. Marker olib tashlaymiz. Mana hozir 2 ta teshuvga to'qiganman. Bitta stolbikka ham to'qib olamiz. Mana 2 ta zanjir shu marker o'rnatilgan teshuvku, buni qoldirishimiz kerak. Mana 2 ta zanjir. Nakit olib yana stolbikka. Mana keyingi teşigimiz tayyor bo'ldi. Bu da hozir versachini boshlanish jarayonlari. Keyingi teshikgacha yana ketdik. Teshuvga 2 ta zanjir. Ya 2 ta zanjirdan mana 2 ta stolbik. I stolbikka bitta. Mana kecha kelib olamiz. Mana yana kelib oldik markerli teshikchamizga. Stolbikini to'qidim, marker olib tashlaymiz. Xullas shu tartibda qator oxirigacha kelib olamiz. Mana teshuvchamizda mana stolbikini alohida to'qidim mana. I 2 ta zanjir bilan nakit olib mana keyingi stolbikni to'qiymiz. Xullas tushunarli bo'libdi. Oxirigacha, ya'ni mana hozir boshlagan joyimizgacha markerlardagi teshuvchalarni qoldirib to'qib kelib olamiz. 8 tali teshiklarni ajratib to'qib kelib oldim. Endi 3 ta ko'targan joyimizga birlashtiramiz. 3-siga 2-tasi qoladi. 1 2 3. Mana. Birlashtirdik. Mana tayyor. Z hozir versachilarni mana o'rtasidagi chiziqlarini ajratib oldik. Endi keyingi sxemaga o'tamiz. Tez bo'ladi deb o'ylagan edim, chunki bunisi tez bo'lmayapti. 3 ta zanjir ko'taramiz. Endi yana bitta narsani eslatib o'tay. Hozir graylanib to'qiyotuvdik-ku.
Endi bir gal o'ng tarafga yuramiz, bir gal chap tarafga aylanamiz. Chunki pavorotni riyad qilish kerak. Agar pavorotni riyad qilmasa, versachilarimiz mana bunaqa to'g'ri turmaydi-da. Bir yo tarafga bunaqasidan qishib ketadi. Mana choklarni ko'rasizlar. Bittasi u tarafga, bittasi bu tarafga shalamaqa uqlon bo'lib turibdi. Endi hozir bu tarafga aylanamiz. Hozir o'ngdan chapga ketayotgan bo'lsa, endi chapdan o'ngga ketishimiz kerak. Ya'ni pavorotni riyad. Keyingi kelgan hozir qiladigan ishimizdan qaraylar. Mana hozir mana bu yaxlit mana bunaqa joylarini to'qib oldik, ajratib oldik. Orada mana 5 ta teshuvchi to'qir ekanmiz. Mana shu ajratib olgan joyimizdan keyin 4 ta stolbik, 4 ta stolbik u yoqdan ham, bu yoqdan ham mana i o'rtada 5 ta teshichasi bor mana. Shu 5 ta teshichani to'qir ekanmiz, ya'ni 5 ta arkasi bor. Hozir shuni tushuntirib o'taman. 3 ta zanjir ko'taramiz. Bu 1 2 3 4 ta boyiga yetgan 4 tanmi to'qiymiz. I 5 ta teshuvchasini to'qiymiz tegidan. 2 ta ikkita petli tashab. 1 2 ikkita tepadan zanjirini ham tashiymiz. Teshicha yana 1 2 pastdan ikkita zanjiri. Ikkita petlasi tepadan ikkita zanjiri. Xullas. Mana tegidan 2 ta. Hop, 1 2 3 4. Mana 5 ta 5 ta teshuvchi qoldi mana. 1 2 3 4 5. Bu yog'iga mana yana 4 ta stolbikimiz to'g'ri kelyapti. I yana hozir marker bilan ajratib olgan teshiklarimizni ham qoldiramiz. Katta bo'lmaganiga daftarim salqi shu chizilyapti, sxema. Mana ketaveramiz, keyin yana 4 ta petli to'qiymiz. Yana hozir deydikki 5 ta teshichamizni xullas oxirigacha ajratib olamiz. To'qib ko'rsataman. Mana 3 ta zanjir ko'taramiz. Kim mana jemper master klassimga qatnashgan bo'lsa biladi, pavorotni riyad qanaqaligini. Mana hozir bu o'ngga taraf. Biz hozir o'ngdan chapga qarab ketayotgandik. Hozir ham o'ngdan chapga qarab ketamiz, lekin ishimizni mana bu to'qigan narsamizni o'g'iramiz. Mana 3 ta zanjir ko'tarib olamiz oldin. Ishimizni o'g'iramiz. Mana o'g'iramiz. Hozir biz bu tarafga ketayotgandik. Ishni o'g'irgandan keyin o'z-o'zidan mana bu tarafga qarab ketamiz. Mana teskari taraf qaradi menga mana iplari. 4 ta betlarni to'qiymiz. Mana bitta zanjir ko'targan, bitta ustunchi, ikkinchi ustunchi. 3 4 ta. Mana. I 2 ta zanjir, endi teshuvchi zanjirni tortishimiz kerak. 2 ta zanjir, tegidan 2 ta petli tashlaymiz, uchinchisiga naked bilan. 2 ta zanjir nakit olamiz, tegidan 2 ta petlan tashlaymiz, uchinchisiga nakit bilan bitta-bitta stolbik. 1 2 mana uchinchisiga. 3 ta bo'ldi teshigimiz. 1 2 tegidan ham 2 ta tashlaymiz. Bitta stolbik mana 4 ta bo'ldi teshuvchamiz. 1 2 tegidan 2 ta tashlanadi. Mana 5 ta bo'ldi teshuvchamiz. Bu yoqda mana 4 ta qoldi kak ras. Mana hozir bitta stolbekini to'qidik, 3 tasini to'qib qo'ysa. Mana raport tugaydi. Bitta raport. Ya'ni o'sha ajratib qo'ygan 8 teshuvchali raportimiz tugaydi. Mana. Endi bu teshuvga samasa bo'lgan bitta teshuv qilamiz. Qilishimiz shart. Yana 4 ta petlarni to'qib 1 2 3 4 Yana 5 ta teshuvchani ajratib olamiz mana. Mana bu teshuvchalar to'g'rimi, to'g'risi? Yana 5 ta teshuvchi tushadi. Va yana keyingi teshuvchi kelib turibdi mana 4 ta petlardan keyin. Va qator oxirgacha xuddi shu narsani olib kelib olamiz. Mana 5 ta teshuvchalarni ajratib oldim. Har 8 ta teshuvchani orasidagi mana qunt bilan to'qinglar, adashib ketmanglar sanog'idan. Sanog'idan adashib ketsanglar, negadir noto'g'ri bo'lyapti deb o'zingizlar ozgina qiynalib qolasizlar.
Mana mana bitta teshuv qilishimiz kerak ekan. Ikkita zanjir bilan shuncha petlaga birlashtirib olamiz. Yana uchta zanjir ko'tarib, ishimizni endi o'ngi tarafiga aylantiramiz, keyingi etapga o'tamiz. Keyingi etapimizda qilinadigan ish mana o'z ko'rsataman bu yerda qanaqa ekan. Mana mana shu hozirgi olgan 5 ta teshuvchamizni birinchisi bilan 5-inchisida yana teshuvchi qilib ketilinar ekan. Mana endi qizlijonlar qaranglar. Keyingi jarayon 5 ta teshuvli qatorni qildik. Oldingi videoda shu joyda to'xtagan edik. 3-chi petlaga birlashtiramiz. 5 ta teshuvli qatorni biz ichkari tarafdan to'qib kelganmiz hozir. Zanjirni olmalik. Mana ichkari tarafidan to'qiganmiz mana teskari. Ichkarisi to'pini ichkarisi, ya'ni teskari tarafidan to'qib kelganmiz. Endi 3 ta zanjir ko'taramiz. 2 3 mana 3 ta zanjir ko'tardik. Bu bizani hozir 3-chi qatorimiz bo'ldi. Mana teshuvlardan hisoblaganimizda, mana teshuvdan. Bizani hisob kitob qilingan teshigimizdan hisoblaganda 1-chi qator teshuvli qator, to'liq teshuvli. 2-chi, 3-chi biz hozir 3-chi qatorni to'qib bo'ldik. Yana ishimizni o'g'iramiz o'ngi tarafiga. Keyingi qatorni boshlaymiz, ya'ni 4-chi qatorni. Mana sxemalarini tayyor qilib chizib qo'ydim. Mana tepada versachini o'zi ham turibdi. Har safar lekin ishimizni u yoqqa, bu yoqqa o'g'iramiz, shu vesilidan chiqmasin. Mana hozir 3-chi qatorni ko'rsataman. Mana ishimizni o'g'irdik, strelka turibdi. 3 ta ko'tardik, i mana 5 ta teshuvli qatorni to'qidik. Polni tugatdik. Mana oxirida hozir birlashtirdik. Bu endi to'r burchak qilib mo'ljallangan narsaga chizilgan uchun shu yerda endi birlashtirilgan joy bor. Mana hozir stolni qilib qo'yganman. Shu yerda mana birlashtirganmiz. I ishimizni o'g'irdik, 3 ta zanjir ko'tardik, 4-chi qatorimiz boshlanyapti. Shu qatorni nomerlab sanab tursanglar qayoq tarafga yurilayotganini bilib olasizlar. 4-chi qator, demak, 3 ta zanjir ko'taramiz. Undan tashqari 2 ta zanjir ko'tarib, mana davom etamiz. 4-chi qatorda nima ish qilar ekanmiz? Tak, 4-chi qatorda bitta teshuv qilamiz. 4 ta petlani to'qib, yana bitta teshuv qilamiz. Ya'ni hozir ko'rsatib o'taman. Tayyor ishda 4-chi qatorni ko'rsatib o'taman. Hozir mana biz 5 ta teshuvli qatorchani qildik. Hozir 3 ta zanjir ko'tarilgandan keyin mana hozir 4 ta petla to'qib bitta teshikni qilib, mana hozir 5 ta teshuvlikni birinchisiga teshuv qilamiz. I 5-inchisiga teshuv qilamiz yana. Orada bizda shunda 10 ta petla bo'ladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sxemasini ham ko'rsatamiz. Aytganimdek, mana 4 ta petli, bitta teshikman. 1 2 3 4 5 ta teshikman bo'lsa, birinchi teshigiga qilamiz arkani, i 10 ta petli to'qib, 5-inchi teshigiga qilamiz arkani. Yana 4 ta petli to'qiymiz. Mana bu markerli uzun teshuvchalarimiz, ya'ni mana mana bu. Keyin yana 4 ta petli, bitta teshuvchi arka, i 10 ta petli, i 5-inchi arkaga yana bitta arka. Xullas, sxemani men rasmga olib gruppaga tashlab qo'yaman. Sxemani ochib olib to'qisizlar. Demak, boshladik. Adashib ketmaysizlar degan umiddaman. Prosta har bittasini hijjalab tushuntirsam, vaqtimiz sal ketib qolyapti. Mana 3 ta zanjir ko'tarib olganman. Yana 2 ta zanjir olamiz, bizning arkamiz uchun. Nakit. 4 ta petla. Uch, to'rtta petli. Mana 5 ta teshuvchamiz. 5 ta teshuvni birinchisi bilan oxirgisini ochib qoldiramiz, qolganini to'qiymiz. 2 ta zanjir va petlasiga nakit. Nakitli petli demoqchiman. Va mana bu o'rtadagi 3 ta teshuvchani polni to'qiymiz, teshikni o'ziga. Mana petli nakitli petli ustiga ustunchaga yana bitta petli. Ikkinchi teshuvni ham yopamiz.
üçüncü petleni hem yapamız. Üçüncü teşhuni hem. Ve şu beş tali teşhigimizi akırgısı açı kalat. Az ben hem üstün çesini hem aldım tokuyumuza de. Bana beş tali teşhigimizi bana akırgısı açı kalat. Bir, iki. Bu oldu. Koy yani pauza orun yana. Ket orada. Yani o gün joyda o'zgarish yo'q. Mana. Yani orada teshuvchi kelyapti, shuni ham teshib ketaveramiz. Pa uzor uchunki uzor bo'yicha davom etamiz. Faqat bu qatorda o'zgarishimiz shu oldingi qatordan farqi shu 5 tali teshuvni birinchisi bilan 5-inchisi qolishi. Mana yana shu joyi keldi. Zanjir. Mana birinchisini qoldirdim, hozir oxirgisini ham qoldiraman. Mana 5-inchi teshigi. Shuna qilib qator oxirigacha yana to'qib kelamiz. Mana. Qator oxirigacha shu tartibda olib kelamiz. Mana keyingi, ya'ni 4-chi qatorimizni ham tugatyapmiz. Mana o'z. Yana bitta petla to'qsam, birlashtirar ekanman. Mana boshda ko'targan 5 ta petlamiz. Buni 3-chisiga kirib, mana buni teshuv uchun qoldiramiz. 1 2 3. Endi 5-chi qatorni to'qiymiz. 3 ta zanjir ko'tarib, ishimizni yana o'g'ramiz. Endi mana teskari tarafi o'zimizga qarab turadi. Ichki tarafi. 3 ta zanjir ko'tardik. Endi 5-chi qator sxemasini ko'rib chiqamiz. 5-chi qator 5-chi qator sxemasi mana. Tak, 4 ta petla olar ekanmiz. Teshuvchiga yana teshik. 4 ta petla teshuv, 4 ta petla teshuv, 4 ta petla teshuv qilib ketar ekanmiz. Har bitta teshuvning orasida 4 tadan petlamiz bor ekan. Endi o'sha joyini men hozir tayyor ishni ko'rsataman. Ya'ni mana men bu qator. Mana har bitta teshuvning orasida 4 tadan petlamiz bor ekan. Teshuvlarimiz 2 ta petlali, 2 ta zanjirli. Davom etamiz. Bu qator osonroq ekan. 5-chi qatorimiz. Mana 3 ta zanjir ko'targan edik. İçi o'zimizga qarab turibdi. Ketdi. 4 ta nakitli petla to'qiymiz. Yani 4 ta nakitli petli. 1 2 3 Yani 2 ta zanjir. Yani 4 ta nakitli petli. Pastida 2 ta petlani tashab o'tamiz mana. 1 2 Mana bir gal bir gal teshuvchasiga to'g'ri kelyapti, bir gal teshuvchi joyiga to'g'ri kelyapti. Mana qaranglar. Nok baribir hammasining orasida 4 tadan stolbiklarimiz bor, nakitli stolbiklarimiz. 2 ta zanjir, yana 4 ta stolbik. Bo'ldi, menimcha bu qator tushunarli bo'ldi sizlarga. Qator oxirigacha shunaqa qilib kelamiz, ya'ni 5-chi qator. Zanjir, 4 ta petla. Mana. Natija. Mana qizlar, 4 ta petla
bitta teshuvcha, ya'ni bitta arka, to'rtta petli bitta arka qilib bu qatorimizni ham tugatdik. Mana hozir bu 3ta petli, 4-chi petlasi va bitta arka uchun 2ta zanjir ko'targan 3ta petlamizga соединительный birlashtirish. Ana teshuvchalarimiz. Keyingi qator, ya'ni 6-chi qator 3ta zanjir ko'taramiz. 1 2 3 o'zimizga yana aylantirib olamiz ishimizni. Mana o'ngi tarafi bizga qaradi endi. Mana 3ta ko'targan joyimiz. 6-chi qator sxemasiga qaraymiz. Tak, 6-chi qator mana 5ta zanjir olar ekanmiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta petla to'qiymiz. Shunda tegida bitta teshuvchamiz qoladi boyiga 4ta petlali teshuvchalarimizdan. Birinchi teshuvchamiz qoladi. Mana zanjir ko'targanimizdan keyin bitta teshuv 10 ta petla. Birinchi teshuvni qoldirdik. Ikkinchi teshuvga teshuv qilamiz. I yana 4ta teshuv, 4ta i asosiy teshuv mana bizani to'g'ri teshiklarimiz. Xullas, 6-chi qatorni boshladik. Demak, mana qaranglar. Mana yaxlit-yaxlit tushayotgan teshuvlarimizni mana birinchi teshigi faqat to'qib o'tilar ekan, qolgan hamma teshuvlari to'qilar ekan. Tushuntira oldimmi? Mana birinchi mana bu teshigi mana yaxlit uzun teshuvchi bo'lib tushayapti. Birinchisi mana to'qib o'tiladi, 10 ta petla to'qiladi shu yerga. Qolgan hammasini teshik qilinadi. Keyin mana yana keyingi yaxlit chizuv. Uni ham birinchisi mana tashab to'qib o'tiladi, qolgan teshuvlari qilinadi. Davom etamiz. Mana shu zanjir, yana plus 2ta zanjir va 10ta petlamizni to'qiymiz. Shu zanjirlarim ko'payib ketdimi, davomla. Endi 10ta petlamizni to'qiymiz. 1 2 3 4 va mana arkaga 2ta teshuv. 5 6 7 8 9 mana 10ta. Endi qolgan hamma teshuvchalarni qilamiz. Ya'ni 1 2 3 mana asosiy yana teshigimiz. Mana bu yoqda yana 10 tasini to'qiymiz. Mana endi teshuvchalarni to'qiyveramiz. Mana bitta raportda tugadi. 8tali teshuvchani oralig'ida endi yana mana bu teshuvni qilib 10ta petla to'qiymiz. 1 2 yana 10ta petlamiz. Xullas shuna qilib bu qatorni ham tugatamiz. To'r 5 6 7 8 9 mana 10-chisi. Mana davom etamiz qator oxirigacha. Mana endi qizlajonlar kelib oldim mana. Tushunarli bo'ldi bu qator ham. Mana asosiy 2ta to'g'ri chiziqdan 10 qator. 10ta petli to'qib olib 3ta teshuv. Hozir birlashtiramiz. Mana 3ta ko'targan joyimizga birlashtirib, hozir yana 3ta zanjir ko'taramiz edi. Yana ishimizni teskari tarafiga o'g'iramiz. Ya'ni hozir bizda 7-chi qatorimiz boshlanadi. 7-chi qator sxemasiga nazar tashlaymiz. 7-chi qator 4ta petli, bitta arka. Yana 4ta petli, bitta arka.
Bittemez. Kareli. 3'te zancir kotaramız. Bu bitti petlemiz vazifesini bacaradı. O bir şey 4'te petle. Bitti arka. Yani 4'te petle. 5'te ketme ket arka. Huddi 3. katorda kılıngan işi paralel ravişte kılamız edip. Hazır. Tokup kusatıksam. Benimce o soru buladı. Bana içkarı tarafıdan. Dopamızı içkarı sozumuzu yıkarıp durdu. Tak, to'rtta petlamizdan to'qiymiz. Uzi mana versachimiz chiqadi hozir shu qatorda ko'rinadi. To'rtta petla. Bitta arka, ikkita zanjir bilan mana. Yana to'rtta petla. 2 3 4 Mana bunaqa narsa. I ketma ket 5ta teshuvchi qilamiz. Ya'ni mana keyingi raportni mana yaxlit. Yaxlit mana bu teshuvchalarimizgacha mana 5ta mana bunga teshuvchi tushadi. Xuddi mana bunaqa qilganimizdekki, endi faqat bu tarafiga tushadi. Ko'rasizlarmi, qochyapti bir-biridan bula. Ketma ket, endi mana bundan boshlab mana bungacha teshuvchalar qilib olamiz, arkachalar. Tak. 1 2 1 2 2 zanjir tegidan 2 ta tashlaymiz. 3-siga nakitli ustuncha. 1 2 nakit olamiz, tegidan 2 ta tashlaymiz ustuncha. 3 ta bo'ldi teshuvchamiz. 1 2 1 2 3-siga kiramiz. Mana 4 ta bo'ldi teshuvchamiz va 5-inchi teshuvchi mana teshuvchani o'ziga to'g'ri keldi. 1 2 Mana qizlar jonlar. Versachimiz chiqdi. Yana 4 ta petla. Nakitli ustunchalarimiz. Bitta arka. Yana 4 ta petla. 1 2 3 4 mana. Yana 5 ta arkachalarimiz to'qiymiz. 1 2 1 2 2 ta teshuvchi. 1 2 3-chi teshuvchi arkacha. 1 2 4-chisi va 5-chisi. Bu yana 4 ta petla, bu yog'i shu tartibda davom etadi. Sxemani ochib olasizlar, to'qiyverasizlar qizlar jonlar. Mana. Mana. Qator oxirgacha ketdik. Mana qizlar jonlar oxirgi Petlalari yana birlashtiradigan joyiga keldik. 2 zanjir. Teshuvchalarimiz 4 ta, 5-sini oz qilamiz. 2 zanjir va 3-siga birlashtiramiz. Mana. Birlashtirganimizdan keyin yana 3 ta zanjirimizni ko'tarib olamiz. 1 2 3 Endi ishimizni o'ngiga o'girib olamiz mana. O'ngi tarafi o'zimizga qaraydi. Har safar pavorotni riyat qilish esingizdan chiqmasin. Agar pavorotni riyat qilmasangiz, mana shu versachi qotganda u o'xshamagan narsa chiqadi. Bir yoqqa qarab qishib ketaveradi. Shuning uchun har safar bir yer yoqqa, bir yer yoqqa aylantirib turish kerak. 8-chi qatorimizni sxemasini tushuntirib o'taman, qaranglar. Mana hozir buni o'ngisiga o'girib qo'ydik, 3 ta ko'tarib. Mana 8-chi qator to'quladi shu joyda. Sxemasini hozir mana ozgina xatolik o'tgan ekan, to'g'rilab qo'ydim. Xullas 8-chi qatorda 5 ta zanjir ko'taramiz. Hozir mana 3 ta ko'tarib qo'yganman, yana 2 tasini qo'shib qo'yamiz va hamma petlalarga kirib boramiz.
Hamma petlarga to'g'ri stol bukilan kirib boramiz, lekin bittagina arqachamiz bor. U ham bo'lsa qaysinga qilinadi, mana endi ko'rsatib o'taman. Mana oxirgi qilgan versachiyimiz mana. Shunga teshuvchani qoldirib ketamiz, ya'ni shunda 1 2 3 4 5 5 ta arqaga ham to'liq petlarni to'qib, undan keyin ham 4 taga ham to'liq petlarni to'qib, shu joyiga arqamizni qoldirib ketarkanmiz. Mana sxemaga qaraganingizda. Xuddi mana mana bu qatordagi boshda marker ilvagan edik-ku. Shunaqa narsa bo'ladi-da, faqat marker ilvagan qatorimiz mana hamda qop ketadi, yo chetda qop ketadi, o'sha uzun teshuvli qilgan arqachalarimizdan bitta oldingisida teshuv qoldiramiz. Yana ikkita zanjir olib olamiz. Uchta oluvdik, mana ikkita zanjir olib olamiz. Ve bu da oldum. Bir de teşhüçe. Yok, teşhüçe kaldırmayımız bu da benimce. Haz. Yok, bu da teşhüçe kaldırmayımız. İşte zanciri kotarıp durup primoy hammasiga to'qib tashlaymiz. Ben işte salazgini noto'g'ri chizgan ekanman. Sxemani hozir qatta xato qilganimni ko'rsatib beraman. Mana mana shu joyda ham stol bukilib bo'lish kerak bizda. Amla yo'q. Mana davom etamiz. Tak, 3 ta zanjir ko'taramiz. 2 3 va hammasiga to'qib boramiz. Stol bukilib to'qib boramiz. Mana. Hammasiga stol bukilib to'qib mana qaranglar, Versace'ni, mana ham Versace'ni, mana teshigida arqa qoldiramiz faqat. Qolgan hammasini to'liq to'qiyotganmiz. Mana. Ani ketdi yana. Stolbiklar. Menimcha buni uje tushuntirish ko'rsatib o'tish shart emas. Agarcha sizlarda hozir tushunarsiz holat bo'lib qolsa, hozirgi ishlatgan markerlarimizdan yana ishlatsanglar bo'ladi. Hozir ko'rsatib o'taman. Mana. Mana shu Versace'ni mana hammasini imini shotiga markerlarni ilib qo'yinglar, shotda arqa qilib ketasizlar bo'ldi. Mana. Osongina bo'ladi-da, mana. Menimcha tushuntira oldim-a? Mana qizlar qaranglar, hamma o'sha teshuvchi qoldiradigan joylarimga markerlar ilib chiqdim. Mana. Oson bo'ladi, adashib ketmaysizlar. Bo'ldi, bu qatorni tugatganingizdan keyin hozir buni ko'rsatib o'tirmayman, vaqt ketkizib. Tushunib oldinglar? Tayyor ishimda ko'rsataman. Mana, tayyor ishimda ko'ringlar. Qo'limga qo'yib oling, mana o'sha joyda mana teshuvlar. Ko'rasizlarmi? Mana. Bu qator qilib bo'lgandan keyin faqat teshuvli qator qilasizlar. Mana mana bu qator. Mana bu qator. Keyin oxirgi qatorimiz. Uni ham ko'rsatib o'tirmayman, shunchaki og'zaki tushuntirib o'taman. Nakitsiz to'qiladi. Har bitta teshuvga 2 tadan. Mana bu stol bukiga to'qilmaydi. Faqat teshuvlarga 2 tadan nakitsiz g'ir aylantirib to'qiladi. Agar stol bukiga ham to'qilsa, sal kengayibroq ketadi. Agar kimdir boshi kattaroq bo'lsa, stol bukiga ham to'qishingiz mumkin. Lekin nakitsiz qilganimiz sababi sal ushab turadi boshi. Shuning uchun mana ko'rasizlar, faqat teshuvlarga 2 tadan nakitsiz to'qib chiqqanman. Bularni menimcha o'zi tushuntirib o'tirmayman. Mana hozirgi 8-chi qatordan keyin poворотni riyat qilmasdan turib, sirasi mana bu teshuvli qator qilib, oxirida nakitsiz qator qorasizlar. Men hozir bitgandan keyin ko'rsatib o'taman uni ham sizlarga. Uje bizani doppimiz bitti qizlar jonlar, mana davom etamiz. Shu markerni belgilab qo'ygan joylarimizdan arqa qoldirib qo'yganiga hammasiga stol bik to'qib, mansa qilib to'qiymiz. Hozir tayyor ish ko'rsataman sizlarga. Endi qizlar jonlar, qaranglar. 8-chi qatorni to'qidim, keyin 9-chi qatorga faqat teshuvli
qatorlarni to'qib oldim, stolniklarni mana. Tegidan 2ta betla qoldirib, ustidan 2ta zanjir qoldirib va uni ham ustiga mana har bitta teshikka 2tadan naketsiz to'qib ko'rdim, sal tortishibroq qoldi. Shuning uchun pol stolnik, ya'ni yarim ustuncha mana 2ta dona qolgan. Shuni olsizlar ko'rsatib o'tdim. Naket top turib bo'ldi, mana naket ichidan hammasini tortib olish. Yana naket. Naket ichidan mana tortib olish. Men ustunchasini o'ziga kirmayapman, stolnik ko'zli petlaga kirmayapman. Primoy teshikka 2ta-2ta kiribman. Mana. Ey, mana boshlagan petlamiz. 2ta ko'tarib boshlagan edim. Yarim ustuncha bo'lgani uchun ikkinchi petlaga shunday birlashtiraman-u. Shu bilan tugataman mana zirosli to'pichan bitti. Agar mana hozir nisbatan ustiga nisbatan qaraylar, mana tegisal tortiribroq, tortilibroq turibdi. Tilimam aylanmay qoldi. Shuning uchun agar sizlar yumnoq tortishib turmasin desanglar, unda albatta ustunchasini ham to'qib o'tinglar. Lekin boshi yaxshi ushab turadi. Mana. Endi uzamizni kesib mana bu zanjirimizdan xuddi oyoq kiyim to'qiganimizda, agar bilsanglar, mana shu zanjirni ichkariga mana tortib olaman-ku. Undan ham xuddi shu ishni qilaman. Ya'ni mana petlarni ichidan, keyingi petlarni ichidan mana shu zanjirni tortib olib kesgan ipimizni orasidan o'tkazib olaman. Xullas, o'zingizlar bilasizlar, shu yerni chiroyli, akkuratni qilib yopasizlar. Mana yopildi. Ey, mana bu ortiqcha ipini oralardan olib, oralaridan orasidan o'tkazib, stolbiklar orasidan ham o'tkazib olaman. Mana qaranglar, stol bilinish kerak emas. Sal betlari ko'proq joyigacha tepaga olib chiqamiz deb, mana ichkari tarafidaman men hozir. Mana shunaqa qilib o'tkazib olamiz. Mana orada bilinmaydi. Petlasi ko'proq joylarga olib kelib, sekingina akkuratni qilib tugib qo'yamiz. Juda qattiq tortib yubormanglar, mana bu bir xil bo'lsin mana. Bo'ldi, keyin buni ham uzib tashlaymiz. Ey, mana bu joyini ham, mana boshida qilgan ipimizni ham sal oradan pastroqqa olib tushib, keyin uzamiz. Bo'lmasa teshuvdan tugunchasi ko'rinib qoladi. Shuni hisobga olinglar. Mayli, buni ham ko'rsatib o'ta qoling. Xo'sh. Mana bu ustunchadan birinchi ustunchani orasidan olib o'tib olamiz. Xo'sh. Primoy qorniga kirib turib, ustunchani kuruchog'im sal qalinlik qilyapti. Mana. Orasidan keyin pastga tushirib olsanglar, keyin tukkan joyinglar teshuvchasidan chiqib qolmaydi. Mana petlalari ko'proq joylarga tugib yuborasizlar. Uzi mana orqasidan ham bilinmaydi. Mana yo'q orqasida. Iloji boricha o'sha stolbiklarni qornidan tortib chiqarib yuboringlar. Tugayotganda ham. Mana. Halqacha hosil qilib tugdim. Kesib o'tkazamiz. Mana bizani to'pimiz tayyor bo'ldi. Bemalol buni yaqinlaringizga sovg'a qilishingiz mumkin. Mana detskisi ham xuddi xolisi bitib qolish arafasida, buni ham keyin rasmini tashlab qo'yaman. Hozir mana kattasi tayyor bo'ldi. Mazza qilib to'qinglar qizlajonlar, ishinglar oson bitsin. Salomat bo'linglar, keyingi samesniklarda yana ko'rishamiz degan umiddaman.